eritmalar o'ttiz to'rtinchi test sulfat kislota eritmasining malar va foiz konsentratsiyalari nisbati birga yetti bo'lsa uning zichligi qandayligini toping demak bu yerda sulfat kislotani hech qanaqa eritmasini hajmini bermayapti yoki sulfat kislotani molini o'sha uchun bu masalada man osonroq bo'lishi uchun taklif qilaman sulfat kislotani bir mol deb olish kerak bir mol sulfat kislota bor demak massasi 98 sakkiz bo'ladi 98 sakkiz eritmani demak hajmi noma'lum v hajmga bo'ladigan bo'lsam molini nima chiqadi konsentratsiya chiqadi bu konsentratsiya bu bo'ldi Xo'p. eritmani massasi noma'lum massa nima bu m massa 98 sakkiz gram sulfat kislota bor massaga bo'ladigan bo'lsam bu, bu massa ulush chiqadi agar 100 ga ko'paytiradigan bo'lsam bu foiz konsentratsiya endi bu tomonda nima foiz konsentratsiya bo'ldimi bu tomondan maylar konsentratsiya bizga aytyapti maylar va foiz konsentratsiyalari nisbati birga yetti demak maylar konsentratsiya foiz konsentratsiyadan yetti marta kichkina ushbu sonlar teng bo'lishi uchun yettiga ko'paytirishim kerak maylar konsentratsiya tomonini demak teng bo'ldi yettiga ko'paytirdim agar ushbu qiymat bir biriga teng bo'ladigan bo'lsa man nimani topishim kerak zichlik zichlik bu massani hajmga nisbati massani hajmga nisbatini topaman hop buni bu tomonga maxrajda turgan sonni bu tomonga ko'paytirishga o'tkazsam bo'ladi bu suratda turgan sonni buni maxrajiga o'tkazsam bo'ladi demak bu maxraj bilan mana bu suratni almashtirib qo'ysam bo'ladi joyini demak m taqsim v demak bu bunga o'zgaradi yani, yani yani, bu yerda esa to'qson sakkiz ya'ni to'qqiz ming sakkiz yuz bo'lingan yetti qoladi endi bu yerda hajm litrda chunki mayar konsentratsiya uchun litr kerak endi man shuni millilitrga o'tkazishim kerak ya'ni e, zichlik gram taqsim millilitrda topmoqchiman mana bu yerda endi buni millilitrga o'tkazsam mahraj ming marta kattalashadi litrni millilitrga o'tkazsam ya'ni yoki suratni ming marta kichkinalashtirib qo'yishim kerak yoki mahrajni ming marta kattalashtirishim kerak buni yetti ming qilishim kerak yoki suratni ming marta kichkina qilishim kerak farqi yo'q demak mana bu to'qqiz butun sakkiz bo'lsa agar ming marta kichkinalashadi demak m taqsim v ya'ni zichlik teng to'qqiz butun sakkiz bo'lingan yettiga ya'ni bir butun to'rtga bu s variant bo'ladi